qo'yingizda qissani. Qaysi birini? Do'stim o'zimga o'xshab zarozi qilaman. Bunaqangi mansabparast yoki puling borida kelib, buning yo'qida kelmaydigan qizlar, bunaqa qizlar menga kerak yo'q. Ertaga qanaqa kun, qanaqa nima bo'lishdan qat'i nazar, uyimning yonida katta hashamatli mashina yoki katta qasr bo'lmasa ham, har ishdan kelganimda ishdan charchamasdan keldingizmi begim deydigan yorim bo'lsa bo'ldi menga. Orzumdagi har o'tirganimda duo qilib o'shandaqa orzum bor. Do'stimdan unaqangi mansabparast yoki boy qizlar bilan xush ko'rmayman.